maktab ta'limi zamon talabiga javob beradimi O'zingiz maktabga bermasdan turib bolangizni uyda savodini chiqara olasizmi maktab ta'lim berish kerak ota ona tarbiya berish kerak o'quvchi ko'payapti bino qurish kerak-ku. Isloq qilish kerak ham. Yaxshi yaxshiyam atdigiz bo'lmasa bilmasligimizn javo z fikrinizga maktabga kirish falon kul uch yuz dollar bersang yonm qo'ysangizchi man guvohman shuni qo'ing man guvohman bitta o'qituvchini ishdan bo'shatish uchun jazolash uchun bu yoqda pochkalab o'nta turishi kerak zaxirada yetmayotgan degani u ma malakasi past dars berolmaydigan o'qituvchi dars beraverish kerak degani emas talab judayam kuchli bo'lgan lekin hozir man voy бабушка не знает deydigan narsani man ko'p ko'ryapman bitta o'g'lim o'qiydi institutda nimaga darsingga bormayapsan deyman man aytganini hammasini bajarsam bu mani yutug'im deydi bitta o'qituvchi uchun biz besh yuza o'qituvchi shunaqa degan fikrga boraversak biz o'n yildan keyin ham bu ta'limda o'zgarish qilolmaymiz assalomu alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy talk show efirda maktab ta'limi zamon talabiga javob beradimi bugun shu haqida gaplashamiz biz boshladik bugungi kunda maktab ta'limi tizimida islohotlar o'tkazilyapti bularni bari o'quvchilar va pedagoglarni manfaatlariga xizmat qilayotgan va shu bilan birgalikda ta'lim sifatini yaxshilashga qaratilgan shunga qaramasdan sohada yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti yutuqlar bor lekin xalq ta'limida ba'zi bir kamchiliklar baribir ko'zga tashlanyapti yoki hunarga yo'naltiradigan mexanizm bo'lmagani aynan bugungi bitiruvchi o'zining bilim va ko'nikmalari ortidan oliy ta'lim muassasasiga to'g'ridan to'g'ri kira oladimi bugungi kunda maktabda berilayotgan ta'lim sifati qay darajada bizni qoniqtiradi bugun spikerlarimizdan manimcha birinchi savolni shu shu mavzudan kelib chiqqan holda o'zbekistonda maktab ta'limi zamon talabiga qay darajada javob bera oladi dilrabo davidova marhamat ta'lim tizimini barcha yo'nalishlarida bar, juda katta islohotlar amalga oshirilyapti bu islohotlarni bosqichma bosqich amalga oshirishimiz natijasida biz bemalol ayta olamiz zamonaviy ta'lim talablariga javob beradigan maktablarimiz bor va ba ular kam emas bu islohotlarni amalga oshirishdan maqsad ham bu kabi maktablarimizni sonini ko'paytirish va wa vaqti kelganda shu o'n mingdan ziyod maktablarimiz hammasini shu darajadagi maktablar qatoriga chiqarish hozirgi vaqtda hammasi javob beradi deb yolg'on gapirmaymiz lekin maqsadimiz shunga qaratilgan talabga javob beradimi deyishga balkim hali vaqtlidir biz lekin dastlabki qadamlar boshlangan qaysi ma'nodaki butun dunyo ta'limi bugun yigirma birinchi asrda o'quvchilar uh, maktabda olgan bilimini hayotga qo'llash degan narsa boshlangan bizda hozir birinchi boshlangan ishimiz birinchi to'rtinchi sinflarda o'quvchilarni to'rt ka metodikasi kreativ yondashishga asosan qilinayotgan ishlar uh, ya'ni o'quvchi maktabda olgan bilimini hayotda qo'llash uchun tanqidiy fikrlash mantiqiy fikrlash jamoada ishlash kreativ yondashuv kabi ko'nikmalar boshlandi endi dastlab prezident maktablari tashkil qilindi ijod maktablari ixtisoslashgan maktablar tashkil qilindi aynan mana shu maktablarni tajribasi xalqaro ta'lim dasturlari asosiga qurilgan va ularni tajribasi hozir oddiy umumta'lim maktabiga o'tkazildi bu yil hozirgi o'quv yilida biz besh yuzta maktabda shuni sinovdan o'tkazmapmiz demak ularda yaxshi natija bo'lganki al shunda albatta şuna... albatta oddiy umumta'lim maktabda -tə besh yuztani tajriba sinov o'tkazyapmiz keyingi o'quv yilda bu bir yarim mingtaga oshadi shunaqa qilib bosqichma bosqich biz maktablarimizda zamonaviy ta'limga yetadigan darajaga olib boramiz hozir keling oldini xalqimizni fikrlarini ham bilaylik savol berganlar ularni javobi biz uchun juda yam qiziq maktablarda darslar qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz ustozlar juda ham yaxshi dars berishi kerak oliy ma'lumotli ustozlar bo'lishlari kerak yaxshi ixtisoslashgan maktablarda misoluchun ta'limni chuqur o'rganib misol kirish mumkin hamma o'quvchilar oltinchi yettinchi sinfligidanoq o'zlari repetitorga borishyapti o'quvchilar umuman maktabdan bilim olmayapti agar maktabda yaxshi o'qisa repetitora kirsa bo'ladi maktablardagi ta'lim sifatini qanday baholay olasiz yaxshi baholayman bu albatta o'qituvchidan o'qituvchiga bog'liq deb o'ylayman o'qituvchi o'z ustida ishlasa yangi texnologiyalar yangi innovatsiyalar qilinsa manimcha qiziqarli dars o'tadi hozirgi yoshlarimiz bir boshqacha qabul qiladi darslarni nol hozirgiga qaraganda man masalan o'n bir yil o'qigan bo'lsam faqat pul yig'ishadi remontga unga kitobga bunga maktablarda ta'lim tizimini nechiga baholay olasiz birdan o'ngacha bo'lsa to'qqiz ekzamenlar mana bu oraliq nazoratlardan yaxshi ballar olishyapti xursandman yo'q uncha yaxshi emas chunki bolalarim bitta bolam maktabga boradi <laughs> ikkalasini ham repetitorga <laughs> beraman ingliz tilidan matematikadan borishadi учителя хорошие добрые там мне все нравится там красиво bilasizmi bu bolani o'ziga bog'liq qandoq bu o'qishiga bog'liq keyin ota onani qatti mushlab turishi kerak endi keyin yoshiga ham qarab o'smirlarda boshqacharoq kechadi o'qish payti kichkina bolalarda boshqacha kechadi o'qituvchiman musiqa darsidan dars beraman shu har besh to'rt yilda bizar attestatsiyadan o'tamiz to'g'rimi to'g'ri albatta chunki boshqa programmalar o'zgaradi bizaga boshqa yangi informatsiyalar berishadi biz baribir ham o'tishimiz kerak fikrlar har xil to'g'risini <simus> aytsam man o'zimni shaxsiy subyektiv fikrim yaxshi emas biz yoshligimizda olingan ta'lim bilan hozirgi berilayotgan saboq ta'lim menimcha osmon bilan yerda farq nima uchun deydigan bo'lsak masalan man o'zim oliy ta'lim muassasasida dars beraman lekin menga kelayotgan mahsulot ya'ni bitiruvchilar kechirasizku an o'zbek tilida bir xunukroq gap bor alipni kaltak deyolmaydi deydi xuddi shunaqasi kelyapti bu yerda ham juda to'g'ri gaplar bo'ldi haligi qog'ozga o'rab ham gapirishdi o'ramasdan ham gapirishdi lekin a, aksariyat hammamiz bilamiz maktablarda oliygohlarda o'qishlar qanaqa bo'lishini juda yaxshi bilamiz mani ko'p nima qiynaydigan narsa нагрузка deymizku yuklama yuklama bolalarga shuncha yuklamani ko'p berishganki bular o'sha narsani o'ziga ko'tar yelkasiga ko'tara oladimi yo'qmi deb o'ylayman chunki o'zimdagi uydagi nevara avaralarimdan bilamanda endi qolganlari hammasi o'qib nima qilib bo'lishgan judayam ko'p vazifa beradi man aytamanki undan ko'ra shuni yarmini berginda bolalar uni o'ziga olsin bu ham chala u ham chala u ham chala bo'lgandan ko'racha ikkita narsa mukammal bo'lishi kerakmikan deyman mana o'zimizni <coughs> o'qigan paytimiz siz ukogia bitirgan bo'lsangiz kerak maktablarni oliygohlarni gapiryapsiz biz o'qigan paytimizda deyapsiz mana biz o'qigan paytimizda biz chindan ham zo'r o'qiganmiz to'ppa to'g'ri o'qituvchilar chindan ham zo'r bo'lgan fidoyiy edi talab juda yam kuchli bo'lgan hech kim biza repetitorga ham borganimiz yo'q pul ham berganimiz yo'q pul berib oliygohga kirganimiz ham yo'q hech narsa qilganimiz yo'q faqat o'qiganmiz chunki mana mana imtihon o'ninchi sinfni bitirayotganda imtihon boshlanadi biza kechasi y kunduzi tayyorlanardik o'qituvchilarimiz may oyi butun qaytarish takrorlanish oyi deyilardi to'rtinchi chorak nechta imtihon bo'lsa shuncha imtihonni bizar bilan tayyorlardi lekin hozir man o'zimni bolalarimdan bilaman mana bu biletga sen javob berasan deydigan narsani man ko'p ko'ryapman okay. yo lekin siz aytyapsiz talab darajasida emas har bir inson o'ziga bog'liq deb o'ylayman men shu fikrdaman chunki men ham oddiy o'rta ta'lim maktabida tahsil olganman hech kim menga o'qi o'rgan demagan insonni o'quvchini o'zida bo'lsa o'qib o'rganadi oddiy maktabda ham yaxshi mutaxassis bo'lib bemalol yetisha olishi mumkin savol bersam bh fikrdaman men tushundim bir savol faqat fizika va himiyadan ber yo fizika va ximiyadan bermayman bir savol beraman mana siz siz bilan bizni o'qigan vaqtimiz boshqa bo'lsa kerakda chunki bizlar boshqa endi hamma o' ayda old xulosa qilyapti albatta mana bir narsaga tushunmayman masalan man birinchi sinfga o'qishga kelgan paytimda yozishni ham o'qishni ham bilmaganman aman maktabda maktabda manga mana shu birinchi sinfdan boshlab o'rgatishgan hammasini ya'ni harflarni yozuv lekin mana shu farzandimni maktabga berayotgan paytimda talab shunday bo'ldi ya'ni komissiya uyushtirilgan edi va mana shu komissiyada talab shunday bo'lgan qanchadir minutda qanchadir so'qizi o'qishi bilish kerak harflarni hammasini tanish kerak qandaydir she'rlarni yodlash kerak ya'ni man maktabga bolani ya'ni yetti yosh bolani tayyor qilib olib kelib berishim kerak ekan til tilni ham bilib chiqyapti iloji bo'lsa tilni ham bilish kerak ekan bu zo'rku nimasi yomon yo'q bu yomon emas bolani o'ziga chunki u paytda bola charchaydi dedingiz menimcha bola o'y kamroq o'ynab ko'proq e'tiborni bilimga qaratsa ertaga kea nima uchun bola peshingachon darsiga kiradi undan keyin iнdividualniylarga kiradi keyin sport bilan shug'ullanadi men ham xuddi shunday o'qiganman uni o'rtasida uni o'rtasida shunday olishadi deb nima ko'p bayram ko'p tayyorgarlik juda ko'p nega davlat tomonidan kelgan komissiyalarimiz o'zlari ham tayyorlab qo'yilgan bolani emas boshqasini turg'izib so'rab turib qay darajada ilm olyapti qay darajada ilm berilyapti nahotki hamma narsa xo'ja kursinga bo'lib ketgan maktabda podarkalar kim ko'proq podarka bersa o'qituvchini ko'zida naznida o'sha bola yaxshi bola kimki ota onasini sharoiti og'irroq bo'lib turib nimadir olib bormaydigan bo'lsa u bola oxirgi partada илiki bolalarni oxirida turadigan bola hisoblanibqoldi bu dahshatku bu dahshat bola maktabga bormayman deb turib oldi oxiri borib выясненияgcha bordik bo'ladida endi nega unaqa bolam desam они оказыветя подарки а я че дам deydi ta'lim vazirligidan kelayotgan insonlar bolani ya'ni tayyorlangan bolani emas partani oxirida o'tirgan boladan so'rasin yoki bitta bitta turg'izib so'rashsin mayli o'sha narsalarni o'zimiz yuzaga chiqarmasak kim yuzaga chiqaradi hozirgi insonlarni fikri menga hazrat navoiyni ko'rlar va fil haqidagi rivoyatlarni esimga tushirdi ya'ni hindistonga borgan ko'rlar biri oyog'ini biri xartumini biri qulog'ini biri qornini ushlab fil haqida o'zini bilgan tushunchasidan kelib ya'ni o'zi ko'rgan deb bo'lmaydi endi ko'zi ojiz kishini o'zi his qilgan narsasidangina filga ta'rif beradi biri uni ilonga o'xshatadi biri ustunga biri yana bir dumaloq maxluqqa biri yana shapaloq bir bargga o'xshatadi qulog'ini ishlagan inson har bir inson o'zini ko'rgan narsasidan kelib chiqyapti so'ralgan insonlarni har biri xususiy holatda o'zini farzandini o'qituvchisiga baho beryapti uh -huh. bizda bunday o'qituvchilardan besh bu. yuz yigirma yani, besh mingta yana minglab boshqa sinflar yuzasidan gapiradigan bo'lsak ekspertlarimizni farzandlari boradigan sinf haqida gap ketyapti sovg'a talab qiladigan o'qituvchilar ham o'sha besh yuz yigirma besh mingtani qanchadir qismi ya'ni biz umumga baho berayotganda so'zlarimizga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi bu xususiy hollar uchun umum shunday deb fikr bildirib bo'lmaydi mana prezidentimizni o'tgan yildagi yigirma oltinchi maydagi yetmish to'qqizinchi sonli farmonlari asosida o'qituvchilarni bilim va malakalarini baholashni attestatsiyadan o'tkazishni yangi tartibi joriy endilikda o'qituvchilarimiz o'zlarini mutaxassislik fanlaridan tashqari kasb standartlari bo'yicha va pedagogik mahoratlari bo'yicha biz ularni sinovdan o'tkazyapmiz ana shu ularni baholash orqali loyiq o'qituvchilar va bu narsa o'qituvchilarni kelajakda qancha miqdorda maosh olishlariga ta'sir qiladi ya'ni bundan buyon avvaldan ham tartib shunaqa edi yana bu narsa o'sha rivojlantirildi o'qituvchilarning maoshlari ularning bilim va ko'nikmalariga proporsional bo'ladi sababi o'quvchining bilimi o'qituvchidan yuqori bo'lmaydi o'qituvchi o'zida yo'q bilimni o'quvchiga bera olmaydi ana shu jihatdan biz o'qituvchilarni mana siz aytib o'tgandek shu kunlarda mana muhbirimiz ham aytib o'tdilar hozir <laughs> attestatsiya jarayonlari <laughs> <laughs> ketmoqda va shu bilan birgalikda so'z avvalida bir fikr gapirdilar aynan bugungi kunda o'quvchilar o'sha ko'p kuzatilayotgan voqealardan biri bu muhokamalarga ham sabab bo'lyapti o'quvchilar o'zlari olgan ta'limni hayotga tadbiq eta olmayapti ya'ni jamiyatga qo'shilganda katta bir dunyoga chiqqanda bu narsada oqsoqliklar yuzaga kelyaptida buni bartaraf etish uchun bugun qanday ishlar amalga oshirilyapti biz o'quvchini ok bilim beramiz va uni misol aytaylik pifagor teoremasini o'rgatamiz katidlarnig kvadratlarini yig'indisi gipotnuzani kvadatn yig'indisi teng unga uch bilan to'rtni beramizda gipotenuzani topib berib u beshdigini anglaydi bo'ldi lekin uni qo'liga biz rekani berib shuni to'g'ri burchakli uchburchakni bir kesishda yashab bersak buni уже o'sha mushohada yuritgan holda amalda qo'llay olmaslik holati bor edi biz shundan kelib chiqib ana yani shu xorijiy yani tajribani o'rga qo'shimcha bor mana gaplarni bo'ldim bizda endi tan olib aytishimiz kerak shu vaqtga qadar bo'lgan dasturlar nima bo'lgan ko'proq o'quvchi yodlagan mana oltinchi sinfdan boshlab fizika o'tadi olti yil lekin o'n birinchi sinfni tugatgandan keyin <imitation> o'sha o'quvchiga borib mana bu lampochkani chiroqni almashtirib ber desangiz shu ko'nikmas bo'lmaydi har holda nazariyasi o'tadi amaliyoti yo'qda biz hozir mana boshlagan ishimizda o'sha boshlang'ichda turkam metodikasi hayotda olgan bilimini qo'llash degan narsaga biz hozir mana maktabda o'qituvchini ishga olishda bitta filtr qo'yganmiz ya'ni oliy ta'limni tugatib kelgan o'qituvchi to'g'ridan to'g'ri o'qituvchi bo'lmaydi bu yildan boshlab u oldin stajyor o'qituvchi deb olamiz bir yil davomida maktab hayotiga moslashtiramiz ko'nikib keta olsa bir yildan keyin u sertifikatsiyadan o'tadi va keyingi yil o'qituvchi bo'la oladi ko'nikib ket olmasa u maktabda dars bera olmaydi mana shu hozir xalqimiz tomonidan bizani ta'lim tizimiga berilgan fikrlarda ko'proq yuqori sinf bitiruvchilar repetitorga yuguradi degan fikrni ilgari surishdi ana endi hozirgi davlat test markazidagi ekspertlar tarkibini bilasizlarmi man bilaman aytaman professor olimlar akademiklar test savollarini tuzishyapti u tuzilayotgan test savollari maktab dasturlarini ichidan tuzilyaptimi degan savolni qo'yaylik yo'q albatta yo'q ana to'qqizinchi sinflar litseyga borish kerak o'n birinchi sinflar universitetga institutga borish kerak qayerga yuguradi repetitorni qo'lidagi savollarga javob topish uchun qo'shimcha oliy matematikani o'qiydi umuman maktab darsligidan tashqari bo'lgan adabiyotlarni o'qiydi mana muammo qayerda mana maktab bitiruvchilari repetitorga yugurishini sababi albatta so'raydi oliy ta'limga kirish reytingini so'raydi maktablardan qancha foiz kirdi qancha bolalarimiz band bo'ldi lekin yana bir marta o'sha e'tirozim davlat test markazini ekspertlari maktab darsliklarini ichidan tuzib berishsa savollarni maktab o'qituvchilaridan boshqaga ehtiyoj qolmaydi e'zozbek albatta davlat test markazini o'zi yo'q hozir bilim va ko'nikmalarni baholash markazi bo'lgan ana shu markaz bundan oldingi holatlar haqiqatda shunaqa bo'lgan p aytib o'tganlaridek lekin hozirda har bitta yo'nalish bo'yicha savollarni spetifikatsiyasi va qaysi darsliklarn tushishi ro'yxati oldindan e'lon qilinadi tushunarli demak maktabda olingan ta'limlar bilan hozir bugungi kunda oliygohga bemalol kirish imkoniyati bor bemalol demaylik shuni bemalol daana bemalol emas bemaol bemaol kimdir hunar bilan shug'ullanishi mumkin to'xtab turing hozir bir daqiqa ming bor uzr chunki mavzu boshqacha testga o'tib ketyaptida lekin bizda yo'nalish boshqacha chunki bu mavzuni eshitgan yurtdoshlarimizdan xolis fikrini aytish uchun va sizlarga o'ziga xos bir talabi deymizmi og'riqli nuqtasini aytish uchun yurtdoshimiz kelganlar barno nazarova hamshiralar ular marhamat studiyamizga taklif qilamiz farzandim maktabda o'qiydi mana maktabga boradi kompyuterga bir saytlarga internet saytlariga kirdim kirganimda o'qituvchilarni hozir saviyasi pastligi aytilyapti mana repetitorga borishi aytilyapti bolalarni bolalarni o'qitib o'qityapmiz mana bir yildan o'n yilgacha masalan o'qitadigan bo'lsak bolalarni o'qituvchilar dars berayotganda oliy toifali ham misol uchun dars berganda bolalar savodli bo'lib chiqishi kerakda birdan o aytmoqchizki o'sha ta'limni o'zi yetarli bo'lishi kerak a repetitorga bo bida o'ngacha bo'lgani yetarli bo'lishi kerak albatta lekin biza repetitorga beryapmiz bu nima uchun beryapmiz biz hammani mablag'i yetmaydiku uni berish uchun to'g'rimi shu birdan o'ngacha bolalar savodli bo'lib chiqish kerak va repetitorga bormaganlar o'z o'zidan o'qishga kirmaydi degan fikrni ham hozir aytmoqchisiz bizga sizni tushundik barno opa hozir hayajon tufayli gapingizni tushunib oldik imkon darajasida menimcha sizni savolingizga maktab va maktabgacha ta'lim vazirligi va o'sha ta'lim sifatini baholash litsenziyalash va akkreditatsiyalash departamenti rahbari sardor rahimboyev javob beradilar marhamat rahmat savolingiz uchun judayam dolzarb mavzuni ko'tardingiz haqiqatdan shunday holatlar kuzatilayotgani bor gap lekin shuni aytib o'tishim kerakki hozirda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida bizning barcha xatti harakatimiz ham shunga qaratilgan ya'ni siz aytib o'tgan muammolarni hammasini hal qilishga birinchi navbatda bu o'qituvchilarni bilim alohada, va malakasini oshirish buning uchun biz yuqorida aytib o'tganimizdek alohida yangi tartibdagi malaka oshirish va ularni bilimlarini baholash bo'yicha test jarayonini tashkil qilish va o'quvchilarni aynan siz o'sha oliy ta'lim muassasasiga tayyorlash uchun alohida yangi dasturlarni joriy qilish ustida ishlayapmiz lekin birinchi navbatda aytib o'tishim kerak maktabni vazifasi yagona vazifasi uni oliy ta'limga tayyorlash emas o'quvchini o'quvchilarni hayotga tayyorlash unga shunday biz ko'nik o'quvchilarga yangi zamonaviy ko'nikmalarni berishimiz kerakki u oliy ta'lim muassasasiga kiradimi kirmaydimi hayotda o'z o'rniga <laughs> ega bo'lishi kerak o'quvchilarga tanlash imkoniyati beriladi yuqori sinf o'quvchilariga bundan buyon ular kasbga yo'naltirilish yoki akademik yo'naltirish bo'yicha alohida o'quv rejalar taklif qilyapmiz maktabga ya'ni shu yerda bir maktabda o'qiyotgan o'quvchi agar o'zini kelajagini oliy ta'lim bilan ko'rayotgan bo'lsa u akademik yo'nalishni tanlaydi akademik yo'nalishda ham oliy ta'limga kirishda qabul qilinadigan fanlardan alohida yo'nalishlar bor bu matematika fizika matematika ingliz tili biologiya kimyo matematika ona tili ingliz tili ona tili va turli yo'nalishlar ya'ni o'zi qaysi yo'nalishga kirmoqchi bo'lsa o'shani imtihonlariga tayyorlanish uchun soatlari deyarli ikki barobar oshirilgan balki undan ham ko'p oshirilgan shu akademik yo'nalish tanlaydi to'ppa to'g'ri aytdingiz so'zngiz boshida ya'ni bir yil ikki yil besh yilda qilib bo'lmaydi buni buning uchun bir avlod aylanishi kerak o'zgarishi kerak bitta odam bitirib o'tib ketishi kerak ya'ni bitiruvchilar qayeqqa borsin albatta bizni qo'limizda sehrli tayoqcha yo'q ekspektiv patrons deb buni bir hayotini hal qilib qo'ya olmaymiz lekin ana shu yo'nalishda ham boyagi aytao'tganmdek hozirgi bitiruvchilarimiz ham siz aytayotganingizdek h judayam bir xudoga nima yozdim deb yurishmayapti ular ham o'z repetitorga pulini ishlatyapti repetitordan olsin puliga o'qisin o'qisin bu qisin degan gaplarni aytadi lekin qanchalik to'g'ri o'chirib tashla to'gi maydi mana qaranglar koreyada qo'shimcha o'qiyapti men koreyada o'qiganman koreya bolalari ertalabdan kechgacha o'qiydi boshqa birorta ish bilan shug'ullanmaydi faqat o'qiydi biz de, ularni ular mana gulcharo aytib aytao'tganlaridek нагрузка dedilar нагрузка beriladi ularga o'sha yoshda ular obedgacha davlat dasturi bilan va tushdan keyin alohida boshqa o'sha qo'shimcha tayyorgarliklar bilan shug'ullanadi bizda ham aslida shu narsa yo'lga qo'yilgan ya'ni o'qituvchini pedagogik yuklamasida uni fanni o'qitishdan tashqari ana shu o'zini o'qitib turgan fanidan fan to'garaklarini tashkil qilgan holda o'quvchilarga darsdan tashqari ta'lim berish malkaa bor lekin afsuski ishlamayapti har doim ham ishlamaydi ezozbek siz dada sifatida o'ziz maktabda o'qiydigan farzandingiz bilan oxirgi marta qachon birga dars qildingiz kecha kecha qildingiz yashang ba'zi siz aytgan bir smenadagi maktablar boring mana 'sha vazirlar mahkamasini to'rt yuz qirq uch to'rt yuz qirq to'rtinchi qarorlarini bajaryaptida kechgacha soat oltigacha bolalarni o'qityapti sharoiti bor sinfxonalari bor. bor lekin o'sha birinchi smenada olgan uyga vazifasini ikkinchi smenada bajarib bu bola uyga boryapti bir xil ota onalar farzandi bilan bugun nima dars o'tding nima vazifa u maktabda vazifani olib maktabni o'zida bajarib yana maktabga boryapti yaxshi savolni ko'tardingiz men savol bermoqchiman ekspertlarimizga ya'ni hamma narsani hozir yukni o'qituvchilarga yuklayapmizda ota onalar nima qilyapti ota onalar bilan ham ishlanyapti ota onalar e'bor berish kerak balki hamolikdaishlash kerak you <laughs> maktab ta'lim berish kerak ota ona tarbiya berish kerak lekin albatta lekin o'ha bergan ta'limini biroz bo'lsa ham ko'rish kerakku yo' siz mana eshitingda oldingi o'qigan davrimizdagi o'qish jarayoni bilan hozirgi o'qiyotgan jarayonimizni osmon bilan yercha farqi bor hozir ancha mukammallashib ketgan uni ayrim ota onalar tushunmaydi o'sa man tushunaman siz tushunasiz ular tushunadi qolganlarchi o'qituvchini oldidan kesib o'tish yo oshxonaga kirgan bo'lsa kirish uyat hisoblanadi o'qituvchi biz uchun judayam bir boshqachangi ideal bo'lgan endi hozir hammanglarni eshitib turib man hayron qolyapman man bitta savolim bor hammangizga o'ziz maktabga bermasdan turib bolangizni uyda savodini chiqara olasizmi albatta yo'q yo'q chiqarolmaysiz bu o'qituvchiga juda juda yam katta mehnat o'qituvchi uchun nega endi o'qituvchiga hamman aytib qo'yishimiz kerak boya bitta gapingizni eshitib man hayron qoldim man dedingiz oliygohda dars beramande manga mana bunaqa bolalar kelyapti u unaqa bolar qanaqa kirib qoldi oliygohga haqiqatdan ham shunaqamikan degan savol man bejiz bu so'zimni boshlamadim hozir bizda bir lavha bor lavhani birgalikda ko'ramiz undan so'ng esa savolimizni sizni bergan savolingizga ham javob berishga harakat qilamiz bu lavhani mazmunini qisqacha aytib o'taman ya'ni bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda o'sha hozir siz tomonidan ko'plab tilga olingan ba'zi saviyasiz o'qituvchilar ko'rsatilgan давай Четверг будет, потом пятнадцать будет. Такой день нет. Это что, есть, я в школе учился, нас учителя так учили. Пятнадцать есть. Ну давай тогда воскресный увидимся. Вот суббота будет, потом воскресный будет. Четверг, ай, суббота, oasi yakshanba bilib oldikmiha mana hozir mana shu rolikni yasagan rolikda rol ijro etgan aktyorimiz Shon qilib shu yerdalar xush kelibsiz studiyamizga sizni menimcha markazga taklif qilamiz aziz nimadan ilhomlandingiz endi ilhomlanish qo'shtirnoq ichida kelyaptiku mana ho'p ilhomlandingiz chiqdigiz maqsad nima bo'lgan bularni oshkoralashda mana shu videoni ko'rib savol tug'iluandida manga bular bu o'qituvchi o'sha rus tilidan dars beryaptilarmi yoki o'sha rus tilini lug'atini 'sha boyishiga hissa qo'shyaptilarmi degan savol manda tug'ilib qoldi endi o'sha воскрасный lug'atni o'sha rus tili lug'atini boyityaptilarmi deb endi man demoqchi bo'lgan gapim bu o'sha mana haqiqatdan internetlarga chiqib ketgan narsada bu o'sha вот пятнадцать красный haqiqatdan o'zlaringiz ham ko'rgansizlar shu narsani bu endi bu ko'proq o'sha chekka o'sha qishloqlarda viloyatlarda o'sha maktablarda bo'ladigan holat bu yaqinda mana o'zim ko'rib qoldim o'zi o'sha masalan hozir отчет berish degan narsa ham bor ekan masalan o'sha direktorgami nimaga o'sha darsini o'tqazibshu bog'chadami shu yaqinda o'sha o'zi tushirgan shu o'qituvchimi kim o'zi tushiryaptida o'zi o'sha ruscha gapirib xuddi mana shunaqa вот xato so'zlar bilan nima qilib o'zi jo'natyapti o'sha chiqib ketyapti internetga tushunyapsizmi mana masalan endi o'sha rus tilidan dars beradigan odam bu mutaxassis hisoblanadi to'g'rimi rus o'sha mutaxassis hisoblanadi вот uni o'sha tekshirib olishadiku to'g'rimi masalan to'g'ri h imtihon qilib nima qilib To'xtuvchi uchun biz besh to'xtuvchi shunaqa degan fikrga boraversak biz 10 yildan keyin ham bu ta'limda o'zgarish qila olmaymiz. bir xil e'tibor berilyapti deysiz iz hech narsa erishmaymiz yaqinda ha mana shunaqa video chiqdida o'qituvchi o'zini o'zi ishlashi kerak Men 9 sinfni bitirib chiqayotganimda sinfdoshim xafa bo'lmasin bir sinfdoshim bor edi hali ism familiyasini yozib bera olmasdi ya'ni men bir o'qituvchidan bir vaqtda bir partyada o'tirib shu sinfdoshim bilan ishlaganman man maktabni imtiyozli shahodatnoma bilan tugatayotganimda bu sinfdoshim hali ism familiyasini yoza olmasdi ya'ni insonni o'zini harakatiga oiladagi munosabatga oilani ilmga bo'lgan munosabati ham man bu yerda hozir bahs munoaa juda ham qiziqib kuzatdim indamadim qo'shilmadim bu mani qaytadan xursand qiladi nimaga hamma ehtiros bilan yondashyapti bu mavzuga sababi biz endi ilmni o'rnini endi bahoato'ppa yetyapmiz endi sezyapmiz endi hammaga ilm kerakligini busiz kelajak yo'qligini bizga sifatli ta'lim kerakligini sifatli o'qituvchi kerakligini bilim kerakligini endi bilib o'tdik ana shuning uchun ham hamma ehtirozda bu narsaga hozir o'zini fikrini bildirishga harakat qilyapti man o'zim shaxsan uchinchi sinfda pila tozagan chiqishdan boshlaganman bizni ham shu <laughs> paxta to'grimi kim tozalamagan <laughs> shu yed man sizlar aytinglar masalan man i undan keyin paxtani yaganasidan qatqalog'idan chikankasidan terishidan kosa tuchiolishidan boshlab hamma bosqichda qatnashgan yuqori balki yoshlarimiz bilmas ikki ming o'n oltinchi yilda de ham paxta dalasidan qaytib kelganmiz biz qayerdan biz sifatli o'qituvchini sifatli ta'limni olaylik bu munosabat bilan prezidentimizga rahmat mana bu sharoitlar endi yaratdilar boyaga ayti o'tganimdek hozircha sehrli tayoqchamiz yo'q endi olti yil yetti yil o'tdi biz albatta o'sha hamma xohlayotgan hammani ichidagi dardi bo'lgan darajaga yetamiz faqat buning uchun bizga soatlarimizni yakunlashga vaqt kerak bo'ladi tarozini ikki pallasi bo'lganidek tarozini bir tarafida son turibdi bir tarafida sifat turibdi man borib men borib o'tgan to'rtta davlat italiya ispaniya portugaliya va oxirgi marta fevralda litvaga borib ma'ruzalar o'qib keldim u yerda ma'ruzada bir auditoriyada yigirmata uzog'i bilan yigirma, ta, yigirma beshta talaba o'tiradi hatto bizni maktabdagi sonimizdan ham kam ya'ni maktabda bir sinfxonada kamida o'ttiz beshta o'quvchi o'tiradi yaxshi maktablarda qirqtadan ho'p nima demoqchiman biz qancha sonimizni kamaytirsak sifat ko'payadi endi xuddi shunaqa tangani ikki tarafi bor birinchi tarafi o'qituvchilarga mani taklifim o'qituvchini oldingi vazifasidan hozirgi vazifasini farqi bor nega o'qituvchi ijtimoiy shaxs sifatida oldingi qattiq qo'l o'qituvchi sifatida emas auditoriyaga kirganda yordam beruvchi shaxs sifatiga aylanishi kerak nega chunki xohlagan inson o'n yoshli bo'lsin yigirma yoshli bo'lsin man hazil qilib aytaman o'zimni talabalarimga google amaki deyman google amakidan xohlagan ma'lumotni topib beradi al xorazmiy nima kitob yozgan topib beradi amerikani kim kashf qilgan topib beradi televizor qachon kashf etilgan qaysi davlatda patentiga asosan topib beradi o'qituvchini vazifasi darslikdami u internet nimalaridami o'sha narsani o'quvchiga to'xta mana bu narsa oson san o'ylaganingdan ancha oson bemalol o'rgana olasan deb ishontirish uni asosiy vazifasi buni o'zi faqatgina yagona muammo deb hisoblay olasizmi yo'q men yana shuni tushuntirib bermoqchiman ho'p ota ona va o'qituvchi birga ishlashi kerak degan fikrlar bo'ldi ya'ni o'qituvchi ham ta'lim tarbiya berishi kerak ota ona ham xuddi shunday mana guljahra opam aytdilarki ba'zi bir vazifalar juda kuchli man o'zim tilshunosman ingliz tili tilshunosiman va undan tashqari to'rtta <laughs> tilda bemalol gaplasha olaman va o'g'lim bilan katta o'g'lim bilan yaqinda beshinchi sinfda darslik darslikni o'qib turib uyga vazifa qilayotganimda matematik olami haqida matn berilgan va u yerda matematikada hali beshinchi sinfgacha o'tilmagan terminlar berilgan va men buni jamoatchilik fikri sifatida facebookda maktabgacha va maktab ta'lim vazirligining rasmiy sahifasini belgilagan holda yozdim til uh, nimasi tabaqalashi a one a two ya'ni a bir ikki b bir b ikki deb belgilanadi men yozdim bu matn mana shu rus tili darsligidagi matn b ikki ya'ni universitet ta'limi bakalavr ta'limi darajasida dedim demoqchiman muammo ko'p endi boyagi tangani ikkinchi tarafini ham aytmoqchiman o'quvchi ho'p o'quvchi u beshinchi sinf bo'ladimi birinchi sinf bo'ladimi o'n birinchi sinf bo'ladimi hech qachon kech emas uning fikrini o'zgartirish va uning talantini topa bilish masalan meni o'g'lim matematikadan yaxshi bo'lsa bu insonni o'g'li rus tilidan yaxshi bo'lishi mumkin bu insonni o'g'li biologiyaga qiziqishi mumkin ana o'sha narsani topishga ota ona ham o'qituvchi ham birga harakat qilishi kerak va hech qachon o'quvchidan yuz foiz aloga bilishing kerak degan bilasizmi hoziresman doim qarshi bo'lan tarafim borda mani kechirasizlar balki bu mani o'zim subyektivik bilasizmi <imdur> biz unga bu bilan birga bunga bu ham mas'ul degan ish bilan biz tizimni tomon qildik xafa bo'lasizlarmi <imdur> nima uchun man nima uchun aytayapman o'qituvchiga ta'lim berish yuklatilganmi o'qituvchini vazifasi ta'lim berish bu yerda qani o'zing bolangni boqib ko'rchi bir kun o'zing tarbiya berib ko'rchi degan gap mutlaqo xato bo'ladi sababi tizimni biz bitta sinfda 42 ta bola o'qiganmiz orqa partalarda bolalar bolalaru qizlar 3 uchdan o'tirardida to'g'risi hozir ham shunaqa tikka turganlar ham bo'lgand o'zi maktabimiz 800 kishiga moslashgan lekin biz 1000 mingtadan oshiq o'qirdik-da. va shu tufayli men ingliz tili rus tili kimyo <laughs> fizika fanlarini yaxshi o'zlashtirmaganman chunki uchtadan o'tirardik va o'qituvchilarimiz ayrim o'qituvchilarimiz nomutaxassis edi o'tgan yil besh yuz ellik yettita maktabda remont qilinib qo'shimcha o'quvchi o'rni hisobiga bir <laughs> yuz sakson ikki ming qo'shimcha o'quvchi o'rni <laughs> yaratildi bu yil ham yana olti yuz mingga yaqin maktabda xuddi shunday bir <laughs> yuz yetmish to'rt <laughs> ming o'quvchi o'rni yaratilmoqda undan tashqari maktablarda nodavlat ta'lim muassasalari hisobiga ham o'quvchilar soni oshib boradi to'g'ri hali biz bir million ikki yuz o'quvchi o'rniga yetish nimasiga yo'q lekin ikki ming o'ttizinchi yilgacha o'zbekistonna strategik rivojlanish dasturida o'sha maktablarni koeffitsiyenti tushirish bor endi man man do'stimiz aytyaptiman qirq ikkita bola bo'lib o'qiganmiz bunaqa maktablarimiz yo'q emas lekin umumiy ikki yuz qirq besh mingta respublikada sinf bor man xohlagan jamoatchilikka o'sha statistika ochiq ma'lumot turibdi ko'rishlari mumkin ikki yuz qirq besh mingta sinfni ichida bor yo'g'i o'n bir mingtasida o'quvchi soni o'ttiz beshtadan ko'p jamoatchiligiz yani talabaman deyotgan odam o'zbekiston prezidenti farmoni bilan tasdiqlangan ikki ming o'ttizgacha rivojlanish strategiyasi borligini bilmaydi oldin ozgina izlanish kerak emasmi talaba ya'ni talab endi talaba o'qisinmi bu. bugungi kunda o'zbekistonda eng katta mablag' ham eng katta e'tibor ham ta'limga qaratilayotganligi bizga sir emas endi aytmoqchi bo'lganim attestatsiya mavzusi bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda o'qituvchilar tomonidan yoki boshqa o'sha pedagoglar tomonidan eng muhokamaga sababchi bo'layotgan mavzuda keling attestatsiyaga o'tamiz demak mana shu attestatsiya joriy etildi bu narsa bugungi kunda qanday o'zi natijasini beryapti zero bilamizki mana shu attestatsiyaga kirgan o'qituvchilarni ham ichki ishlar vazirligi va milliy gvardiya tomonidan yaxshilab tekshirilyapti bunga qaramasdan ba'zi bir narsalar ham chiqib kelyapti buni hali ko'rsatuv davomida ko'rsatamiz isboti bilan marhamat biz joriy yil o'n beshinchi apreldan boshlab yangi tizim yo'lga qo'yildik va yangi tizimda attestatsiyalarni o'tkazib kelmoqdamiz bunda biz o'sha haqiqatdan bilimini bilish uchun o'qituvchilarni bir necha ishlarni amalga oshirdik avvalo o'zbekiston bo'ylab bir ming to'qqiz yuzta kompyuterular o'rnatilgan o'n uchta hududda joylar maxsus joylar tayyorlandi har bir o'sha zamonaviy kompyuter veb kameralari bilan jihozlandi ushbu veb kameralar o'qituvchini face id texnologiyasi yordamida o'tirgan o'qituvchi aynan ana o'sha hujjatda keltirilgan o'qituvchi ekanligini yuzidan besh yuz o'n ikkita nuqtani aniqlash orqali amalga oshiradi undan keyin biz umuman testlash tizimi tarixida o'zbekistonda birinchi marta blokcheyn texnologiyalarini yo'lga qo'ydik o'qituvchining natijasi shu zahotiyoq tizimga uzatiladi va buni hech qanaqasiga to'kinni o'zgartirib bo'lmaydi har bir qadam u yerda qo, iz qoladi hech kim hech qachon uni o'zgartira o'zgartirolmaydi yani. biz xavfsizlik choralarini kuchaytirganimiz bilan birga o'qituvchilar ham ya'ni o'qituvchilar deganda biz ommani nazarda tutmaylik erkin ergashish juda ham nazarda tutiladi shunday o'z bilimiga ishonmagan o'qituvchilarimiz ham bor albatta buni inkor qilib bo'lmaydi bundan tashqari ushbu tizimda avvalgilarda bo'lgani kabi biz uni mana ttm haqida gapirildi o'sha paytda oliy ta'limga kirishda nima o'yinlar bo'lganini ham hammamiz bilamiz o'sha parovoz deydimi bunker deydimi shpargalka deydimi ana shu usullarni hammasidan foydalanishga harakat qilingan bizni attestatsiya tizimimizda ham biz ana shularni hammasini cheklashga harakat qildik biz o'qituvchilarni mana tekshirib kirgizishdan maqsad o'qituvchilarni shpargalkasiz va qo'shimcha yordamchi qurilmalarsiz kirish biz o'qituvchini avvalo bilimini ko'nikmasini tekshirmoqchimiz uni xotirasini emas biz yangi turdagi test topshiriqlar ishlab chiqqanmiz o'qituvchi deylik matematika o'qituvchisiga kalkulyator bilan formula kitobchasini ham qo'yib qo'ydik lekin afsuski shu bizni ushbu tizimimizni aylanib o'tishga harakat qilayotgan ta'lim tizimimizga aloqador bo'lmagan bir necha bir qancha shaxslar ham borki o'qituvchilarimizni yo'ldan urib ularni soddaligidan foydalanib e, turli qurilmalarni kiritishga sardor aka mana shu gaplaringizni isboti tariqasida biz bir videoni qo'lga kiritdik menimcha mana shu video hamma uchun qiziqarli mana shu monitorda qo'yib berishingizni iltimos qilardik judayam ha, ha. bizni ham hayratlantirgan video bu shipyonlarni ham qo'ldan kelmaydigan bir holatlarni ko'rdik marhamat o'sha o'qituvchilar attestatsiyaga kirishda tugmachalarga o'xshagan video kameralardan va shu bilan birgalikda quloqning ichida tiqaladigan shipyonlar ha josizlardek <laughs> kirib chiqishgan ya'ni kamerada ko'rib quloqqa o'sha boshqa odamlar bemalol javob aytadigan holatlarni oh, hey, ko'rishgan <laughs> <laughs> lekin buni qanday aniqlashga hayronman kim aniqladi sardor aka mana bu yil yangi dasturimiz orqali attestatsiyada qatnashish uchun ikki yuz qirq uch mingdan ortiq ariza kelib tushgan shundan evet. ikki yuz yaqin o'qituvchi to'g'ridan to'g'ri test jarayonlarida qatnashayotgan bo'lsa mana bu holat bugungi kungacha elliktagina odamda aniqlanib biz ularni test jarayonidan o'rnatilgan tartibda chetlashtirdik bir qismi o'sha kirish davomida o'sha metal aniqlovchi detektorlar yordamida milliy gvardiya xodimlaridan aniqlangan bo'lsa bu o'sha metal emas plastmassadan foydalanilgan xatlov yani metal detektorlari ham aniqlaolmaydigan qurilmalar orqali o'tib ketganlarini esa albatta biz har yigirma besh odamga bittadan kuzatuvchi belgilanganmiz va ba barcha jarayon onlayn kuzatuv jarayoni amalga oshirilgan jamoatchilik ham buni kuzatib bormoqda bu butun dunyoga ochiq ana o'sha jamoatchilik xushyorligi o'zimizni qarab turishimiz kuzatuvchilarimiz yordamida o'sha narsalarni aniqlab bu narsalar bartaraf etishga erishib kelmoqdamiz ko'rib turganingizdek ushbu texnologiyalarni o'qituvchini o'zida yo'q uni berolmaydi ham albatta buni bozorda ham sotmaydi bozorda ham sotmaydi buni orqasidan o'sha ma'lum bir toifa insonlar nima deydi yeah. yeah. pul ishlamoqchi bo'libc san mana mana shuni olib kir mangaa to'lov berasan deb yo'ldan urib qilayotgan holatlari ham bor albatta endi ikrom akaga savol bermoqchiman mana shunday holatlar aniqlanganda o'qituvchilarga qanday choralar ko'riladi o'zi bilan o'sha maxfiy urilmalar qurilmalarni olib kiribedi jems bond deb aytyaptilar jems bondga o'xshab bunaqa kirib kelatishlari u bilimi saviyasining yetishmovchiligidan bular balki ko'pligidanga masalan shu ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik nazarda tutilmagan ularga nisbatan intizomiy javobgarlik nazarda tutilgan chunki o'zini sohasida ular huquqbuzarlik sodir etilyapti ya'ni ular ta'lim tizimida asta sista jarayonida o'zini tizimida joriy qilinayotgan tizimni buzgan holatda ya'ni tegishli bo'lgan kitoblarni o'zini o'sha yo'nalishida ta'lim olishi o'rniga u qurilmalardan ya'ni yengil oson yo'l bilan mana shu yo'ldan o'tmoqchimi u ta'lim tizimidagi tizimni o'zgartirdi o'sha holati bo'yicha o'zini tizimidagi rahbariyati chora ko'ra oladi ya'ni eng katta jazoni o'zi o'qituvchi uchun ana shu jarayondan chetlashtirish o'zi aslida belgilangan o'sha vazirlar mahkamasig besh yuz yetmish ikkinchi sonli qarori bilan belgilangan nizomga ko'ra attestatsiyadan o'ta olmagan insonni malaka toifasi bir pog'ona pasaytiriladi majburiy attestatsiada qatnashayotgan bo'lsa ya'ni oliy toifali o'qituvchi birga bir ikkiga ikki mutaxassis toifasiga tushiriladi va bu 'sha byudjetga ham ta'sir qiladi qarang bitta o'qituvchini ishdan bo'shatish uchun jazolash uchun bu yoqda pochkalab o'nta turish kerak zaxirada hozir mana o'qituvchini qo'shimcha rag'batlantirish uchun ikkita rag'batlantirish mexanizm bor birinchisi bu olis hududlardagi maktablarda nafaqat ingliz tili har qanday o'qituvchi boshqa hududdan dars bersa yuz foiz ustamasi bor chet tili o'qituvchilar u shaharda bo'ladimi qishloqda bo'ladimi milliy va xalqaro sertifikatga ega bo'lsa uni rag'batlantirib oladi bu yil faqat chet tili emas hozir mana yettita fanga chiqdik biz ona tilidan ham mana bu yildan boshlab ona tilida milliy sertifikatga ega bo'lsa ellik foiz ustama beriladi gap u haqida ma emas eti muammoni ildizi biz o'sha o'qituvchini faqatgina tayyorlash emas uni malakasini ham oshirish borishiga e'tibor qaratsak yaxshi bo'ladi t g'olibjon akaga men murojaat qilmoqchiman qarang yetmish sakkiz sakson sakkizinchi endi <todicibar> o'qiganmanen <todicibar> <todicibar> qattiq <todicibar> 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 qo'l <todicibar> bo'lgan <todicibar> talab kuchli bo'lgan hech qanaqa repetitor bo'lmagan biz qo'rqardik ota onamizga o'qituvchi yetmasin biz ham ota onamizga bildirmaylik bu oilani bu muhitni maktab muhitini deb o'shanda man medal bilan bitirganman maktabni chunki har bitta o'qituvchi qoyl har bitta o'qituvchini man uchun qonun bo'lgan gapi kechasi ikki uchgacha tayyorgarlik ko'rganman qaysi bir fandan boshqa bo'lsa mana bu fan tolibjon aka ota onangiz ham nazorat qilishganmi shu paytda albatta ana meni gapimni inkor etgan edingiz ota onani ham roli farzandni rivojlanishida judayam muhim endi sizga savol bermoqchiman mana bugungi kunda o'zingiz ham farzandlaringiz maktabga borsa kerak va bugungi kun ta'limi qay darajada zamonga javob beradi qay darajada o'zingiz qoniqyapsizmi muammo nimada farzandlaringizni ta'limidan qoniqyapsizmi oldin ptu bo'lardi professional texnik uni qo'shish kerak manimcha chunki besh foiz o'n foiz bola hammasi oliy ma'lumot bo'la olmaydi kira olmaydi va o'zini xohishi ham bo'lmaydi chunki sinfimizda bo'lgan yonimda o'tirardi ko'chirardi man ustidan o'chirsam u ham o'chirib дальше ko'chiraverardi to'g'ri a bu to'g'rimi noto'g'rimi so'ramasdi ham uni bilardik bu institutga kirmaydi baribir o'sha institutga kirmaydiganlar uchun hunar fan o'sha kollejlar uni ko'paytirish kerakmi deyman keyin o'sha fanlarni darslarni mana hozir ikkita o'g'lim oliy ma'lumotli o'qiydi institutda nimaga darsingga bormayapsan deyman ada deydi darsimga borishim shart emas imtihon paytida man aytganini hammasini a'lo bajarsam bu mani yutug'im deydi bu fanni o'nta o'n beshta yigirmata fan balkim kerak emasdir balkim o'sha beshinchi oltinchi sinfdan o'zini xohishiga qarab yo'nalishiga qarab yo'l berilsa manimcha shuni o'zi sal yengillashtiradi juda yam to'g'ri aytyaptilar mana bu xuddi o'sha bu narsalarni hammasi hisobga olgan holda hozir kasb hunar maktablarimiz bor uyg'oq aytaotgandek kollej texnikumlar ham ishlab turibdi shularni mana prezidentimiz ham xuddi shu narsani e'tiborga olib maktablarda kasb hunarga o'rgatishga alohida e'tibor berilyapdi hozirgi kunda judayam to'g'ri aytdilar hamma ham boya aytdim oliy ta'limga bormaydi kasb hunarga o'rgatyai va yana o'sha narsa ixtisoslashuv haqida to'g'ri ya'ni biz endi g'ozlarni tayyorlash emas maqsad g'oz degandaki o'sha mashhur masaldagi g'oz ham ucha oladigan ham yura oladigan ham suza oladigan emas kikdak uchqur baliqdek suzuvchi lochindek uchuvchilarni tayyorlashimiz kerak ana u ham o'sha o'quvchini o'zini xohishi kelib chiqsa ota onalar shuni xohlasa uşa, o'sha yerda pedagogik tarkib yetarli bo'ladigan bo'lsa bemalol tanlov fanlar o'quv rejasiga almashtirib tayanchni shu yo'nalishda alohida predmetlar işte, soni kamaytirilganmi hozir yoki ko'paytirildimi mana boshlang'ich bilan e, o'rta ta'limda umum majburiy fanlar o'tiladi bolani hayoti dunyoqarashi shakllanadi yuqori maktabga o'tgandan keyin bola o'zi kelajakda tanlab olgan kasbiga qarab yo'naltiradi bizda ham mana yaqinda chiqqan farmonda ham umuman tanlov fanlari de, işte. degan narsa bor to'qqizinchi sinfda keyin o'ninchi o'n birinchi sinfga o'tganda hozir beshta yo'nalishda tibbiyot yo'nalishi aniq fanlar yo'nalishi tabiiy fanlar yo'nalishida o'quvchilar o'zi tanlagan fanlardagi o'quv dasturlari joriy qilinmoqda biz buni birdaniga hamma maktabga joriy qilmadik bu yil bir yuz o'ttiz beshta maktabda sinovdan o'tkazib ko'rdik plyus minus tomonlarni tahlil qilish uchun chunki uni belgilab qo'ygan ramkalar bor chegaralangan o'quv soatlari bor o'qituvchilar bunga hali tayyormi o'zi biz buni dastur bergan bilan u sifatli o'qituvchi tayyormi degan savollar o'rtaga tashladikda hozir mana shu asosda yangi o'quv reja keyingi yildan boshlanadi mana bularni soni bu yilgi bu yilga kelib u mingtaga yaqinlashadi biz endi birdaniga o'n mingta maktabga tayyor olmaymiz sababi birinchi o'rinda dastur va o'qituvchini tayyorlaolishmi bu bu jarayon boshlangan bizda esa navbatdagi mehmonlarimiz bor bu mehmonimizga biroz ta'rif bermoqchiman o'n bir yosh o'quvchi bugungi kunda ieltsdan yetti ballga ega bo'lganlardan ho'p ularni kelajagi qanaqa ularga qanday imkoniyatlar bor bu haqida chiqqanlaridan so'ng bilib olamiz marhamat <feyy> <feyy> <Mastro> xush kelibsizlar o'n bir yoshli qizalog'ingiz shular a saidaxon qanday qilib ingliz tilini nechi yoshdan boshlab o'rganyapsiz men birinchi sinfimdan boshlab o'rganishni boshlaganman oltinchi sinf o'n bir yosh o'n bir oltinchi sinfsiz <feyy> qaysi qanaqa maktabda o'qiydilar sir bo'lmasa yashnobod tumanining o'ttizinchi maktabda i oddiy maktabda ech qanaqa ixtisoslashmagan mana oddiy maktabda o'qib ham mana shunaqa natijaga ega bo'lsa bo'larkanu yezuzbek aka bu oyigizlarmilar mm -hmm. ha o'xshab ok, turibdilar o'zigiz ingliz tili o'qituvchisimasmisiz shunaqa umr yo'ldoshingiz dadangiz nima ish qiladilar dadam opakyoli bankida yurist bo'lib ishlaydilar a demak ularni tilga aloqalari yo'q faqat oyijoningiz faqat til o'rgatadi o'zingiz shug'ullanasiz demak doimiy ravishda farzandingiz bilan uyda qaysi tilda gaplashasizlar dadasi kelsa ham o'zbek tilidaoodeb inglizcha ham gaplashamiz ovqat tayyorlayotganda yoki gapirish skillarini ko'nikmalarini yaxshilash uchun endi to'g'risini ayting qizingizni shu natijaga erishishida maktabni necha foiz hissasi bor to'rt nafar farzandim bor ikkitasi maktabda tahsil oladilar maktabni juda yam muqaddas dargoh hisoblayman ochig'i man har xil eshitib turdimda taklif qilingunimgacha a man bu dasturga to'g'risi qizimni e, maktabidagi ustozlarga ko'proq minnatdorchilik izhor qilgani keldim ochig'i ha, ha. demak de. ularni hissasi de, juda katta endi hozir oyijonlarni gaplarini eshitib maktabni hissasi yuz foiz deb aytmoqchi edim bilasizmi nimaga chunki to'rtta farzandigiz to'rtta farzand to'rtta farzandni katta qilayotgan bu nechinchisi farzandingiz birinchi farzand birinchi qolgani kichkina demak bular o'zlaridan o'zlari ortmas ekanlarda asosiy xizmatni maktab qilgan to'g'rimi nega unaqa deyapsiz baribir bularni ham hissasi bor bular nazorat qilib turadi baribir men shu nazarda men farzandini har bir ota ona nazorat qilish tarafdoriman its faqat ingliz tilini tekshirmaydida u uchun dunyoqarash bo'lishi kerakto'g'ri maktabda mana hozir beshinchi oltinchi sinfdan boshlab mana bu dunyoni anglashga yordam beradigan fanlar o'tilyaptiku tabiiy fanlar o'tilyapti texnologiya o'tiladi muomalani o'rganadi har xil mana bu olamni anglaydigan davrida u mana bu gapirish ko'nikmalari yoki bo'lmasam yozish ko'nikmalarini baholashda bu faqat ingliz tilidan so'z bilgani kitob o'qigani ish bermaydi bu hayotdan oladigan tajribalar borda shu o'rinda qarang sardor aka hozir siz aytdingizku so'z avvalida ham aytdik bugungi oldin biz faktlarga asoslangan yodlardikda o'sha teoremalar boshqa yodlardik bugungi kunda fikrlash va axborotlarni tahlil qilishga o'rgatayotgan ekan mana natijasini ko'ryapmiz demak bu yaxshi natija beryapti kelgusida kim bo'lmoqchisiz doktor Ha, hamkasb bo'lar kanmiz keling shu ingliz tilida o'zlarini ta'riflab bersinlar. Hi to everyone. My name is Saida and and uh, I I am 11 years old and I study in in school number 30 in 6B class. aidao'qituvchingizga salom ayting i say hi to my english teacher biz ham ingliz tili o'qituvchilarimizga salomeng میسیراده میسیراده دلناز عبدالرسید و thank you, thank you so for all <laughs> <thank you. laughs> men hozir saidaxon edilar a saidaxonga bir maslahat tomoqchiman-da, mana menda ingliz tilini unaqa zo'r bilmayman nimadan boshlashim kerak kitob ochishdan boshlang'ich kitoblardan bo'lsa kerak alfavitdanmi faqat bitta kitobni o'zini ham o'qimasdan masalan boshqalardan ham maslahat olishingiz kerak-da. atayin aynan mana shu ingliz tilini biladigan odamlardan oddiy bo'lsa ham darslar albatta bugun ko'rsatuvimiz davomida biz qilinayotgan islohotlarni bejizga qilinmayotganligini va bu islohotlar ortida qanday ulug' maqsadlar yot ekanligini qisqacha oddiy xalq tilida yetkazib berishga harakat qildik lekin bu jarayonda faqatgina kimnidir mas'ul qilib va faqatgina birgina insonga yuklamani yuklash noto'g'ri ekanligini biz o'zimiz ham bildik sababi bu yerda biz bir jamoa va bir jamoatchilik sifatida ishtirok etib bu holatni yengishimiz kerak bilasizmi o'zbek xalqi bolajon shuning uchun bugungi hamma muzokaralar hamma bahslar o'sha farzandlarni ilmli ta'limli tarbiyali bo'lib unib o'sishi uchun qaratildi bizni ekran ortida kuzatib turgan ustozlarimizga ham o'zimizni boshimiz yerga tekkundek tazmimizni baxshiyda etamiz bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi salomat bo'ling ko'rishguncha